Diqqat shoshilinch xabar. Bugun 15-noyabr kuni yer yuzida 12 soatlik o'rtacha kuchli magnit bo'roni bo'lishi kutilmoqda. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Be'tibor bo'lmang. Videorolik barchaga tarqalsin. Ushbu davrda virusli kasalliklarning tarqalishi mumkin. Shifokorlar bugungi kunda ko'proq dam olishni va uxlashni, qahva yoki spirtli ichimliklardan voz kechishni maslahat bermoqda. Eng tezkor xabarlarni bizning kanalda kuzating. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Aziz vatandoshlar, sizlarga Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha 100% ishonchli davlat avtobus xizmatini tavsiya qilamiz. Batafsil ma'lumotlarni ekrandagi raqamlardan olishingiz mumkin. Azizlar, mashinniklarga aldanib qolmang.